Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizning muntazam kuzatib boruvchi aka YouTube shovozlari, chorva qo'yi qo'shqor ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqiron tumani Saroyga yetib keldik. Ya'ni Ilhomjon aka nondodonlariga keldik. Ilhomjon akamizga qo'shqorlar udorlardan kelgan ekan, boquvga tayyorlardan. Bu qo'ylar narxi necha pul, dastagalari qanaqa, yebishlari yaxshimi, hamma ma'lumotini Ilhomjon akamga o'zlaridan olib berish kerak qilaman. Videoni albatta oxirigacha ko'rib yoqsalar, yoqmasa dizlayk bosib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Hurmatli obunachilar, hamma kun xayrli bo'lsin deya. Bugun hafta kuniga dushanba, 3 aprel 2023 yil. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, sizlarni ko'p kutmay qoldamiz. Video semkamizni boshladik. Ilhomjon aka olmang. Salomat bo'ling. Qo'ylar olib kelganingiz? Ha, kelib. Junlar oldirib tayyor qilib qo'yilibdi. Tayyor. Boquvga tayyor. Boquvga tayyor. Kichkintay yemaydi ham, qabaqa qilib yemiz. Hozirgina yemina semiraveradi-a? Kilaga ham zo'r kelyapti. Kilaga ham zo'r kelyapti ekan. Jonnorlar ko'rinli, hammasi bir qora. Hammasi bir. Son nechtadingiz? Bu yerda hozir 11 dona. 11 dona-a? Uchta uyda jun olinmagani bor. Unga uspet qilmay qoldingiz. Jun olinmaganlar bor ekan. Kecha unga uspet qilmadilar. Ertadanga video sinkamizni boshladik. Hurmatli obunachilar. Qo'ylar charchov. Qo'ylar charchov. Ha, kecha abet tez kelgan, jun olib, qo'ylar qo'ylar tingan yo'q. Kecha abet tez kelibdi mana. Mashinani keyin boshlaveramiz mashinada. Charchov chiqmayapti, ne? Charchov chiqmay yo'q. U jonivor bedanni ko'ringlar. Ozgina yemila semiraveradi yana. Bu o'zi yetildi mana. O'zi yetilib qoldi. Qo'zi. Yalqi qo'zi. Qo'zi. Endi tishi olishni boshlaydi, ha? 10 oylik, 11 oylik, ha? Tirgazni necha kilo chiqa mana shuni? Tirgazni 75 kilo. 75 pilisi? 70 chiqadigan ham bor ichida. Ha, 76 chiqadigan ham bor. Ha, 60 pilisda. Bitta, ikkita shunda kichikroq. Mana shunaqa, mana shu shuning kichigigina mana shu. Jonvor, mana shu eng kichigi, bir dona ekan eng kichigi. Eng kichigi bir dona mana shu. Xo'sh, jonvor, baquvvatligini ko'ringlar. Shuni ichkina chiqadi. 60 pilis. 60 pilis. Kichigi yorib. Endigina. Qo'zi endi yoriyapti. Endi yorigan kichigi. Hurmatli obunachilar, qo'shqorlarda ham udorlardan kelibdi. Junlar oldirib qo'ydingiz-a? Agregat qilib junlarni oldirib qo'ygan. Qo'ysa ham, mana shu qo'ylarda 40 kilo oshib go'shi bor. Hozir so'ygani ham 40 kilo oshib go'shi bor-a? Mana ular, qarang, tozalik o'ta. O'ta semiz qo'ylar. Ushladi, men deyman jonlarni. Mana. Maydonda ko'ringlar, go'sh 40 kilo chiqarsa kerak uni. Go'shini o'zi 40 kilo chiqaradi. Shekin endi yoriyapti yana. Qovurmasi topilmaydi. Nechchi? 80 chiqmaydi, ashular. 75 80 chiqmaydi. Ha, ashular. Desa chiqsa 75 chiqadi, lekin kilaga zo'r kelyapti. Kilaga zo'r keladi, kilaga. Shuna shunchi. Qo'zi. Yani qo'zi ekan-a? Yani qo'zi. Mana shu 70 kilo, 72 kilo kelyapti. 70, 70 filisda, ha? Ha, 70 filisda. 70 usta keladi. Hop, meni Ilhomjon aka bilan nechi pul qilib beramiz endi bir joyga bo'lsa, optim. Bir joyga bo'lsa, Sardorbek. Arzon qilib sotadigan narxingizni aytingchi. 33 dan. 3 million 300 mingdan, ha? Nechi arzonlatib beringchi ozgina? 32 dan, Sardorbek. 3 million. Telefon qilsa 32. Bo'ldi, bloger Sardorbek kanalidan aloqa chiqyapsiz sizlarga, xudo xolasa yana 100 ming so'mdan tushib berildi. 3 million 200 mingdan. Kelishadigan joyi bor-a? Telefonda kelishadigan joyi bor ekan mana. Zot qanaqa bo'ladi? Beshik talasi oblasidan, ha? Beshik Edilbay. Mana. Jonnorlar, udorlarni kelib turmadilar obunachilar. Endi Ilhom aka ko'proq olaman deganlarchi. Bor, bor. Yana bor-a? Ha, davomi kelyapti. Ana shu 3 ta jun olmagani ham qo'shib beriladi-a? Beriladi. Ular ham qolishmaydi bularni, ha? Ularni bo'yi ham yaxshi, kelishgan chiroyli qo'ylar. Qo'ylar ham yaxshi. Mana shular qolishmaydi ham. Katta-katta o'zim ichkarida ko'rdim. Kelib ko'rishsa, ish tezroq bitadi. Dastagasini qayerga chiqib beramiz? O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab любой joyga bor-a? O'zbekiston bo'ylab любой joyga bor. Endi donagachi, mana masalan, mana shuni o'zimi, mana shu semizdimi? Donaga kelishamiz. Donaga kelishlar-a? 1200 ming kilosiga donalar bo'lmaydi. Ha. Ketaveradi, holatiga qarab 3 milliondan 3,5 million, 3 million 600gacha. 3 millionligi ham, 3 millionlik kami bor, ham bo'lsa bitta ikkita uni bor-u, 3 million berlar deb kinaladi. Ha. Mana jonvorlar ko'ringlar, oyoqlari ham uzun uzun. Mana shu eng kichkina o'zini necha pul berasiz, eng kichkina? Eng kichkina. Ha, boqaman deganlarga. 3 millionga 100 ming o'tib beraman. 3 millionga 100 ming o'tib berasiz, bo'ldi. Bitta kichkinamiz bor xolos o'zi. Bir dona mana shu bor aka. Qo'y hammasi bir xil. Ha, mana qo'ydi ham bo'yi kichkina, kilosi zo'r kelyapti. Ha.
Başka bir yok olmadı ya. Yok, şimdi var, numaraydı onun için? 99 değil. 392 34 80. 80. Telegram WhatsApp bu. İş vaktiniz 24 saat ha? İş vaktiniz 24 saat. Şimdi bu ipeyi de alakaya çıkıyorlar. Bu da olası yine yangi partiye geçse sonra geliyor, sivim yakılıp çıkaramız. Bugün da olası keçi gidip gidip olan. 60'ta geliyor. 60'ta geliyor. Bir de Allah'a giren tırtılatı bastırıyoruz. Koyla zorun alamadığı gelirse ekrandaki numarayı alakaya çıkaramız. Dasa gelme özlerdi hürmetli abimden şey 3 milyon 200 milyon şu bir anlendi yaptı. Yeni videolarda görüşünce sağ olun, selamat olun.